Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xorazm House kanalining obunachilari, sog'misizlar, sepdoshlar. Под ключ xo'lajak so'raganlar uchun, xudo xohlasa, Urganch shaharidan sizlarga zo'r taklif topib qo'ydim, obunachilar. Qaranglar, avvalambor sizga adres tushuntirib o'taman, keyin esa narxini oxirida aytib o'tamiz. Bu yoqdan keladigan bo'lsak, Oqmoy masjiddan kelasizlar, obunachilar. Shundan kelganlaringizdan keyin bu yonimizda Toshkent стоянка bo'ladi. Ushbu Toshkent стоянка orqa tomonda joylashgan, umumiy 105 kvadrat metrdagi под ключ hovli joyimiz sotuvga chiqdi, obunachilar. Endi tomonlari shunday, fasadlari аккуратный bo'lib ishlanib turibdi, yevro remontlardan chiqqan, barcha jihozlari bilan под ключ hovli joyimiz, obunachilar. Endi tomonlari ham shunday аккуратный bo'lib taxlanib turibdi. Bu yoqda mini огород i mavjud. Xonadonimizga kiraverishda, obunachilar. Shunday televizorlarni установка qilib qo'yibdilar. Pastlarimiz shunday аккуратный. Bu yoqda раковина lari, divan kreslolari, xullas, hovli joyimiz yashashga tayyor, obunachilar. Ko'rib turganlaringiz, hamma narsasini sifatlisidan ishlatilgan. Ortiqcha gap so'zga hojat yo'q. Kirganimizdan keyin pastimiz, obunachilar, тёплый пол bo'ladi. 4 xonasi registr, boshqa hamma joyi тёплый пол bilan jihozlangan. Umumiy 5 xonasi mavjud, 105 kvadrat metr, obunachilar. Ko'rib turganlaringizdek. Tepa qismi пеноbeton bilan bostirilgan ekan, quyilib. Ko'pchilik og'alarimiz biladi пеноbeton nimaligini, ko'pchilik bilmaydi. Bu yonimiz ikkinchi etajga chiqaverish. Qaranglar, xonalardan boshlaydigan bo'lsak, shundan kirganimizdan keyin o'ng tomonida oshxonasi bo'ladi. Eshiklarni ham ko'rib turganlaringizdek sifatlisidan ishlatilgan, obunachilar. Hamma narsa did bilan ishlangan, ko'rib turganlaringizdek. Bu yoqda кухня si, кухня si ko'rib turganlaringizdek bu ham eng sifatlisidan ishlatilgan, obunachilar. Bu yerda ham qo'shib turibdi. YouTube remontlar ham вообще zo'r. Hollar ham eng sifatlisidan ishlatilgan. Xullas, такой европейский, ko'rib turganlaringizdek. Кухня si va 4 xonasi registr bo'ladi, obunachilar. Ushbu xonadonimizda suv, свет, gaz umuman muammosi yo'q. Xullas, свет, gaz hamma narsa o'tib turibdi, obunachilar. Umumiy 5 xonasi mavjud. Bu yonimiz санузел i bo'ladi. Bu yer ham hamma narsa sifatlisidan ishlatilgan, obunachilar. Ko'rib turganlaringizdek. Bu yoqda aristonlari, xullas, аккуратный did bilan ishlangan, obunachilar. Pastlarimiz тёплый пол. Dalani, санузел lari тёплый пол bilan jihozlangan. И tepada yana bir zali тёплый пол bo'ladi, obunachilar. Qolgan 4 xonasi, кухня si registr. Birinchi xonamizga keladigan bo'lsak, bu yerimiz zal hisobida foydalansangiz bo'ladi, obunachilar. Ko'rib turganlaringizdek, lyustralar ham sifatlisidan ishlatilgan. Hollar ham shu аккуратный sidan tashlangan, obunachilar. Mini bog' ham mavjud. Ko'rib turganlaringizdek, 2 metr orqada shashlik pashlik pishiraman desangizlar, bu yoqda chiqib такой etib, xudo xohlasa, o'tiraverasizlar bemalol. Bu yerda pishirib, do'g'ri berib, ustak tashlab, lazzat yeb ichib o'tiraverasizlar. Pastida umumiy 2 xonasi mavjud, obunachilar. Yonimiz спальни si. O'zlaringiz o'ng'ay narsa qarab, xudo xohlasa, saqlashtiraverasizlar. Yoki bu yerni ham kichkina zal etib qo'ysangiz ham bo'ladi, yokida katta uchun спальни qilsangiz ham bo'ladi. Shunday аккуратный yevro remontlardan chiqib turibdi. 105 kvadrat metr. Pastida, obunachilar, umumiy 2 xonasi mavjud. Bu yonimiz zali, bu yonimiz esa спальни si bo'ladi kattalar uchun. O'zlaringiz o'zgartirish kirsangizlar ham bo'ladi xohlasangizlar. Bu yerni ham zal qilsangiz ham bo'ladi, kichkinaroq zal bo'ladi. Barcha xonasi, obunachilar, 3,5 dan 5. Birgina zali 7,5 tepadagi. Ko'rib turganlaringizdek, 3,5 dan 5 ushbu xonalarimiz. Aytib o'tganim, hamma narsani sifatlisidan ishlatilgan, lyustralarni ham e'tibor berishingiz mumkin, obunachilar. Bu yerlarimiz registr. Niyat qilgan bo'lsa, kommentariya niyat qildim deb ketamiz, obunachilar. 105 kvadratga solingan, lekin qaranglar, plan bilan solingan ushbu xonadonimiz. Hozirda chiqarib turibmiz, 600 kvadrat, 400 kvadrat chiqarib turibmiz, lekin planlari shu avvalgi eski plan. Nima desak, ozgina summadan qochadigan odamlar plan soladi. Sizlarga maslahatim, plan bilan solinglar. Obunachilar, qaranglar, 105 kvadrat tashlab solib qo'yibdilar xonadonimizni. Ko'rib turganlaringizdek. Hamma narsasini sifatlisini ishlatilgan, obunachilar. Narxini videomiz o'rtasida aytib o'tib ketaveraman, obunachilar. Egasi bilan максимальный sotolashgan holatda 80 ming dollarga qo'yib bergan bo'ldik. Yana ham ustidan sotolashib olsangiz bo'ladi. Shunday ikkinchi этаж chiqqanimizdan keyin o'ng qo'lda zali bo'ladi, katta. Aytib o'tganimdek. Bir 7,5 4 dedilar adashmasam. Ko'rib turganlaringizdek. Bu yoqda lyustralar ham g'allar tashlangan. Под ключ hovli joyimiz xullas. Bu yoqda mini balkon. Ko'rib turganlaringizdek. Xullas, xonadonimiz yashashga mutlaq tayyor obunachilar. Tez o'rdan olib berasizlar. Ustach yursan taqlashtirib tezda. Cho'kka bo'ladi, xudo xohlasa. Keyingi ko'rsatib o'tadigan yerimiz санузел bo'ladi, obunachilar. Ikki dona санузел mavjud. Bu yerlar ham cho'pli pol, obunachilar. Endi keyingi xonamizga o'tadigan bo'lsak, bu yonimiz spalnisi bo'ladi, obunachilar. Kichkinalar uchun yoki kattalar uchun mo'ljallab o'zlari xudo xohlasa o'nglaringizga qarab qilaverasizlar. Reyestrlari suv yetkazma muammosi yo'q. Narxi esa 80 ming dollar, obunachilar. Ustida kam bor, xudo xohlasa. Egasini aloqaga chiqaverasizlar. Ekranda nomerlar bo'ladi. Ushbu xonadonimizni variantlari mavjud, obunachilar. Kredit, barter, договор, xudo xohlasa bemalol aloqa chiqsa bo'ladi. Bu yonimiz ham yana bir spalnisi desak bo'ladi, obunachilar. Ko'rib turganlaringizdek. Umumiy 5 xonasi mavjud. Narxi 80 ming dollar. Kimga qiziqarli bo'lgan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, savdolashib olsangiz bo'ladi, obunachilar. 80 ming dollar aytilish narxi. Endi ko'rib tursa, joyimiz sifatli solingan, obunachilar. Pishgan va xom karuch aralashgan. Pena beton bilan bostirilgan tepa qismlari. Xullas, joyimiz sifatli. Pul ham shunga loyiq, obunachilar. И orientir ham zo'r. Bu yonimizda Al-Beruniy maktabi ham mavjud ekan. Bu yonimiz Oxunboy mechiti, yana bir aytib o'tamiz. И Toshkent Stenka. Toshkent Stenka orqa tomoni bo'ladi. Bu yonimiz Milano Xorazm ko'pchilik biladi. Mana shunday gaplar 105 kvadrat metr. Narxi, obunachilar, 80 ming dollar. Ustida xudo xohlasa kami bor variantlardan kredit, barter, yetmagandan turish, договор xizmatlari mavjud. Bemalol boshqa ma'lumotlarni olib olsak bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. 80 ming dollar kami bor. Video davomida kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Kanalimizga toza bo'lsangiz albatta obuna qo'yishingizni so'rab qolamiz. Hammamizga shunday joylar nasib etki. Xudo xohlasa reklama xizmati bo'yicha ham aloqaga chiqaverasizlar, obunachilar. Bizada hozir скидка yetib turibdi. 1 apreldan oldindan faqat 250 ming so'm pul berib turib, joyingizni, yer o'rningizni bizlar bilan tez va oson sotsangiz bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.